sessiyalarda qanday so'zga chiqardik, mikrofon yetishmas edi. Islom Abdug'aniyevich savollarga ko'nik tashlardi mana shu prezidentga ham. Deputat bo'lsak, biz O'zbekistonni mustaqil qilamiz degan orzumuz bo'lgan. O'zbekiston mustaqilligiga qatnashdik, mustaqil bo'ladi, mustaqillikdan keyin juda katta orzular qilganmiz. Masalanda, O'zbekiston mana bunday bo'ladi, yoki dehqonning kosasi tillodan bo'ladi, shoirlari zo'r, erkin butun jahonga chiqamiz biz degan orzularimiz bo'lgan. Bankda dollarning narxi 400 ming edi, bozorda 800 ming edi. Mana bu farqning orasida qancha korrupsiya bo'ladi? Prezidentimiz tashabbusi bilan 2018-yilda jamoatchilik nazorati to'g'risida qonun qabul qilindi. Gapiradigan odamni shaxsini orqasida uni himoya qiladigan shaxs yo'q. Uni orqasida himoya qiladigan partiya yo'q. Lekin boshqalar orqali menga ta'sir o'tadi. Nima uchun gaz masalasini ko'tarasan deydi. Nima keragi bor odamlarning og'zini yopish? Agar haqiqatni gapirayotgan bo'lsa, qo'y gapirishni oxirigacha borsin. Hozir xohlasangiz, xohlamasangiz kengashlaysiz. Mustaqil emas, doim hokim bilan birga hokimni aytganda qiladi, hokimlar orqasida qolmaydi. Og'riqli joyimiz korrupsiyaga qarshi kurash. Kim kurashadi korrupsiyaga qarshi? Ana korrupsiyaga qarshi kurash davlat agentligimi? Nega biz o'zimiz bolalarimizni qo'rqitamiz? Siyosatga aralashmaymiz. Siyosat yaxshi qonuniy bo'lmagan joyda iqtisod ham yaxshi bo'lmaydi. Prezidentning atrofida jiftlasish hozir eng muhim narsa. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mana bugun biz Tahlil Media saytining birinchi podkastini boshladik. Bugungi mehmonimiz Xalqaro oltin meros xayriya jamg'armasi fondi Oqdaryo tuman muassasasi rahbari, O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi a'zosi Oydin opa Mamatova. Oydin opa bilan men jurnalist sifatida ham bir jamoat faoli sifatida ham tanish, ko'p turli mavzularda suhbatlashishga imkonimiz bor. Lekin bugun bir ikkita mavzuni tanlab olganmiz. Bundan keyin agar savollar bo'ladigan bo'lsa, bundan keyin takliflar bo'ladigan bo'lsa, yana boshqa mavzularni ham qo'l urishga tayyormiz. Men birinchi suhbatimizda birinchi savolni mana o'sha siz 1990-yilda o'sha vaqtdagi O'zbekiston Oliy Kengashi deputatiga saylangan edingiz, deputat bo'lib, o'shandan keyin biroz vaqt o'tib mamlakatimiz mustaqillikka erishdi va o'sha deputatlik korpusi tarixda O'zbekistonning birinchi mustaqil deputatlik korpusi sifatida ma'lum va sizlar yana 5 yil davomida, o'sha 90 yilda hisoblasak 95gacha 5 yil davomida qonunlar chiqardinglar, hatto o'sha O'zbekistonning gerbiyu, bayrog'iyu, batsiyasini, boshqa davlatchilikka xos bo'lgan atributlarini tasdiqlab, shu ishda juda katta jonbozlik ko'rsatgansizlar. Mana shu nuqtai nazardan agar qaraydigan bo'lsangiz, o'sha vaqtdagi deputatlar korpusi, umuman deputatlar bilan hozirgi deputatlar va deputatlarning imkoniyatlari to'g'risida nima deya olishingiz mumkin? Endi hozir 90-yillar bilan bugungi 2020-yillarni solishtirib ko'rsak, orada mana 35 yil vaqt o'tyapti. Alohida o'zi bir jarayonda 80-90 yillar deymiz, biz O'zbekistonda uyg'onish davri, ya'ni turg'unlik davri deb tanqid qildik. SSRning oxirgi nafaslari turg'unlik dedik-da biz. Lekin aslida uyg'onish davri deb hisoblayman o'sha davrni. 90-yil xalqimizni o'zi bir istibdodga qarshi o'zlarida bir fikr uyg'ongan, qonun ustuvorlariga ehtiyoj bo'lgan, ular o'zlarini himoya qila oladigan darajada deputatlarni saylash, prezidentlarni saylash ham xalqning o'zida bir ehtiyoj paydo bo'lgan paytda edi. O'sha paytda eng bilasiz jamiyatda ilg'or sinf bo'lib ziyolilar chiqadi, yozuvchi, shoirlar, masalan, o'qituvchilar, olimlar chiqadi. O'sha paytda men ham bir adabiyot ixlosmand sifatida she'rlarim, maqolalarim, o'zim adabiyotchi bo'lsam ham ko'proq tahliliy maqolalar yozganman, chunki kolxoz raisining 8 yil muavin bo'lib ishlaganman qishloq xo'jaligida, aynan xalqning ichida o'sha qiyinchilik, paxta yakka hokimligi, o'sha Gitler Ivanovlarning ko'rsatgan o'yinlari, odamlarni olib qamash, oilalarning oilasini olib chiqib ketish
darajasidagi bir fojia hayotlarni ko'zimiz bilan ko'rdikda. O'sha narsalar, Afg'onistonda urush bo'lishi, yigitlarimizning tobutlari kelishi, hamma narsa birinchi bo'lib o'sha jamiyatga qayg'uradigan odamlarning qalbida uyg'onadi. O'sha men ham oddiy o'qituvchi bo'lib, ijodkor bo'lib yurgan bilan o'sha dardlar qalbimda bo'lgan. She'rlarimda yozganligim uchun, xalqni ichida yurganimiz uchun o'zim kutmagan darajada mana shu 90-yil fevralda men nomzodimni qo'yishdi. Oqdaryo tumanidagi o'qituvchilar, qarang, ziyolilarda. Endi u jarayon juda qiziq bo'lgan. Biz alternativ bo'lib tushdik, muqobil variant bo'lib tushdik. Mana shu 90-yilda agar 500 nafar deputat saylangan bo'lsa, hammasi ham biz o'ylagandek boyagi jamiyat uchun, xalq uchun, mustaqillik uchun kurashadigan darajada o'zlarining pozitsiyasida turgan deputatlar deb ayta olmaymiz. O'sha bitta partiya, kommunistik partiya tavsiya qilgan, hamishagi o'sha SSR davrida, SSR davrida qancha saylovlar o'tgan bo'lsa, bitta partiya saylagan, o'zlari nomzodini qo'yib, o'zlari tasdiqlagan. Lekin 90-yildagi saylovda, saylov to'g'risidagi qonunga bitta modda kiritildi. Nomzodlar ko'rsatish bo'yicha tashkilotlarning tashabbus guruhlariga ham imkon berildi. Ruxsat berildi. Ular kommunistik partiya ko'rsatgan nomzodlarning yoniga o'sha uyg'ongan bir davralarda tumanlar bormi? Ular o'zlarining nomzodini ikkita tashkilot bir bo'lib qaror qilib saylov komissiyasiga topshirdi. Biz mana shu odamning nomzodini saylovga qo'yishga tavsiya qilamiz deb, ana shu bitta moddaning ta'sirida, imkoniyatida menga o'xshagan yo boshqa bir mana bir 50-60 ta demokrat deputatlar bor edi. O'sha bilasizlar, o'sha sessiyalarda qanday so'zga chiqardik, mikrofon yetishmas edi. Islom Abdug'aniyevich savollarga ko'mib tashlardik, mana prezidentni ham, vazirlarni ham. Vazirlar yonimizda qarab turardi, shu menga tegishli bironta tanqid chiqadimi bular deputatlardan debdi. Ana shu davrda biz saylandik. Menga mana shu tumanimizda 2-maktab va 6-maktabning jamoasi saylov to'g'risida qonun qilib, qaror qildida chaqirib roziligimni oldi. Faqat bitta shart qo'ydi. Biz oldin ham bir kishi nomzodini qo'yuvdik, hokim chaqirib bitta tanqid qiluvdi, nomzodini qaytdi dedi. Siz qaytmaysiz dedi. Oxirigacha kurashamiz. Siz turib bersangiz, biz sizga nima qilamiz, keyin ham siz bilan ishlaymiz. Qarang, xalq bilan saylanadigan deputatning oldindan ehtiyoji bor. O'sha xalqqa shu odam kerak, ishonadi. Hali deputat bo'lmasdan turib menga bergan ishonchi, masalan, o'sha 3 oy mobaynida saylov jarayoni ketyapti-da, nomzodimni ko'rsatishdi, saylov komissiyasi tasdiqladi, xursandmiz hammamiz. Nima deymiz, targ'ibot jarayonlari boshlandi, uchrashuvlarga chiqyapmiz. Respublika milliy xavfsizlik deymiz hozir, KGB deydik. Respublika milliy xavfsizlik qo'mitasini o'rinbosari Yuriy Salovich degan kishi bilan men alternativ tushganman, muqobil tushgan. O'sha vaqtda shu idora vakillari ham nomzodni qo'yar ekanda. Ha, qo'yardi. O'rinbosari keldi, Yuriy Salovich. Rasulov Yuriy Salovich degan kishi yuzma-yuz uchrashdik, suhbat qildik. Tabiiyki, hukumat nimasi u tomonda Yuriy Salovichning nomzodini qo'llayapti. Kolxoz raisidan to brigadirgacha aytilgan, bu o'tish kerak. Oddiy xalq, o'qituvchilar, ziyolilar meni ko'rsatgan. Qarang, qanaqa bir normal saylov bo'lgan, men xursand bo'laman. Haqiqiy kurash. Haqiqiy kurash bo'lgan. Shu o'qituvchilar yig'lardik, tag'in bir moskvich topamizmi, bir nima topamiz, o'sha uchrashuv bo'ladigan joyga yetib boramiz. Yuriy Salovich hukumat odamlari bilan yetib borardi, o'rtada hokimimiz bor edi, so'z berardi. Nima qilganmiz? Huquqimiz talab qilib, hamma joyda so'zga chiqqanman. Bilaman, shu xalqni sharoitini gapirganman. Gazimiz yo'q edi, nima yuzaki oformlanish bo'lib ketgan, 100% gazlashtirildi deb, Oqdaryoda gaz yo'q edi, uni gapirdik. Keyin boshqa masalalarni gapirib, oxirida bitta she'rimni o'qiyman, hamma xursand bo'ladi. Xullas, menga ishonch bildirdi. 90-yil 18-fevral kuni deputat bo'lib, viloyat ta'limida nima edi, Hasan Narbekich kishi tabrikladilar. Shu deputat bo'lgan kunim ertalab bitta yordamchisi bor, bir dasta gul bilan tabriklab, o'qituvchilar 11 kishi ekanmiz, deputat 53 kishining ichida 11 kishi deputat, o'qituvchilar bo'lgan. Xursand Hasan Narbekich ishonch bildirib, shundan bir ko'tarinki kayfiyat bilan qarang, deputat bo'lgan paytimizda oldin ham deputat bo'lsak biz O'zbekistonni mustaqil qilamiz degan orzumiz bo'lgan.
ana shu orzuni bor birinchi sessiyani o'zidan boshlaganmiz. Islom Abdug'aniyevni o'zi ham birinchi sessiyani o'zida prezident u kishiga juda katta vakolat belgiladik. Prezidentlik to'g'risida qonunlarni qabul qildik. O'zbekistonda O'rta Osiyo mamlakatlari ichida birinchi bo'lib O'zbekistonda prezidentlik maqomi qabul qilingan. U kishi uchun ham yaxshi sharoitlar bo'ldi. Xullas, savolingizga javob shuki, ana shu o'zlari saylagan deputat xalq bilan agar oldindan tanish deputat bo'lsa, 5 yillik vakolati davrida ham o'sha xalq o'sha nimani savollar bilan tinchitmaydi. Chunki ishonib saylagan xalqqa albatta javob berish kerak o'sha nima deputat bo'lgan kishida. Endi o'sha deputatlar o'sha paytda bunaqa ijtimoiy tarmoqlar yo'q edi. Masalanda, mana telefonlar yo'q edi hattoki. Bitta boshliqning xonasida telefon yoki kolxozda nima telefon bor edi, u ham simli telefon. O'shanday vaqtda odamlar qarang, sessiya boshlanadi, hech kuni ertalabdan tushgacha, tanaffus paytigacha agar o'rtada bir 3 soat vaqt o'tgan bo'lsa, kamida 20 ta 30 ta telegramma borardi. O'sha tumanning markaziga kelib odamlar telegram jo'natardi. Qarang, shunchalik saylovchilarning e'tiborini qarang. Biz tushlikka chiqayotgan paytda sessiya kotibiyati taxlab turadi. Masalan, Mamatovga qancha savol, qancha talab, unisiga qanday. Agar saylovchilardan hech qanday nima kelmasa, talab kelmasa, ular xafa bo'lardi. Hattoki shunaqangi taroz bo'lib qoldiki, ko'plar endi mana partiya tomonidan saylangan, o'zi xalq saylamaydi, uni ishonmaydi ham, talab ham boshqa ham aytmasa xafa bo'lardi. Keyin ko'plar bizdan so'rardi, qanday qilib siz odamlar sizlarga savol beradi? Biz odamga savol bermaydik-ku saylovchimiz deydi. Shunaqa. O'sha xalq bilan deputatning hali deputat bo'lmasdan oldingi mana shunday birdamligida bu narsa. Demak, mana juda bir ajoyib fikrni hozir aytdingiz va men o'zim xos bir xulosa chiqaryapman. Demak, birinchidan odamlarimizning mana shunday aholining faollashuvi, siyosiy faolligi o'sha 87-88dan boshlagan oshkoralik deb aytadigan bir davrning muhitning ta'siri. Xuddi shunday. Demak, oshkoralik, gazetalar sonining ko'payishi, tirajning millionga yetishi, odamlarning siyosatga aralashuvi mana shu narsaga olib kelganki, odamlarning fikri ham o'zgarib, o'zimizdan deputat saylasak, demak, u xalqqa xizmat qiladi deb sizni o'zingizdan buncha kutmagan, deputatlikni kutmagansiz-ku, sizni saylashgan. Demak, mana shu birinchidan o'sha xalqning uyg'onishidan, xalqning siyosat bilan shug'ullanishidan qo'rqmasdan ochiqlikka e'tibor qaratsa, ayni muddao bo'lishini mana shu sizning misollaringiz bir marta ko'rsatib turibdi. Endi taqqoslayapsiz, 50-60 ta agar mana bu tashabbus guruhi tomonidan nomzodi qo'yilib o'tgan bo'lsa, qolgan 450 tacha partiya nomzodlari o'tgan bo'lsa, oradagi farq ham, faollik ham, odamlarning ishonchi ham shunga yarasha bo'lyapti. Demak, bu jihatdan mana shu hozirgi bo'lajak saylovlarda ma'lum bir xulosa qiladigan, tashabbus guruhlariga ruxsat beradigan bir yo'nalishni ham o'rganib chiqish kerak ekan, bo'lmasa. Albatta, mana saylov to'g'risida qonunda hozir endi mana 5 ta partiyamiz nomzodlarini ko'rsatyapti. Endi yaxshi jarayon bu ham. Endi 6-chisiga ekologiya partiyasiga ham ruxsat berildi. Hozirgi deputatlarni ham men juda faol emas deya olmayman. Hammasi tushunib, yaxshi olimlar, mutaxassislar, ziyolilar, kelibsi shoirlar, hammalari ishlayapti. Qandaydir shu erkinlik, oshkoralik yetishmaydi-da. Qandaydir qo'rquv bormi, boshqa bormi? Prezidentning o'zini, masalan, shu Shavkat Miromonovning o'zini mana kechagi murojaatidagi qarang, talab qilgan nimalari yoki mana shu 8 yil bo'ladigan bo'lsa, prezident bo'ladigan bo'lsa, men 8 yildan beri mana shu o'zim tahlil qilib kelaman-da, endi baribir ham siyosatning ichiga kirdik biz. Mustaqil O'zbekiston mustaqilligiga qatnashdik, mustaqil bo'ladi deb, mustaqillikdan keyin juda katta orzular qilganmiz. Masalanda, O'zbekiston mana bunday bo'ladi yoki dehqonning kosasi tillodan bo'ladi, shoirlari zo'r, erkin butun jahonga chiqamiz biz degan orzularimiz bo'lgan. Hozir bu prezidentimiz davrida mana shu narsalar o'zi ko'zga ko'rindi shu narsalarda. Masalan, chegaralarning ochilishi, o'sha qora bozor, masalan shu Islom Abdug'aniyevich prezident paytida 5 yillik vakolatimiz tugagandan keyin hech imkoniyati bo'lmadi prezidentning qabuliga kirishga. Bu endi tabiiy narsa, prezident ishi ko'p. Shunda men ochiq xatlar yozardim-da. Har zamonda shu muammolar yig'ilib qoladi. Masalan, shu 91-yildan keyin ham bizda
paxta yotgan hokimlik yana davom etaverdi. Yana qo'shib yozishlar davom etaverdi. Yana o'quvchilarning dekabrgacha paxta terishlari, o'sha majburiy xizmat, majburiy mehnat deb nom qo'ydi keyin. Ana shu narsalarga norozi bo'lib men xat yozardim, lekin xatlarim javobsiz qolardi. Javob bo'lsa ham bir o'zimga kerakli xulosa olardim. Lekin Shavkat Miromonovich prezident bo'lgandan keyin o'ylardim. Bu valyuta ayirboshlash qanday bo'lar ekan? Bankda dollarning narxi 400 ming edi, bozorda 800 ming edi. Mana bu farqning orasida qancha korrupsiya bo'lardi? Oddiy tadbirkorga hech qanday imkoniyat yo'q edi. Chetdan tovar olib kelib sotish yoki chiqarish degan narsa bu juda ham mushkul narsa edi-da, masalan. Shuni o'ylardim. Keyin chegaralar masalasi yoki keyin shu majburiy mehnat. Har bir qadamida men xursand bo'lib, hali biron marta bu kishiga murojaat qilmaganman, to'g'risida. Murojaat qilmaganman chunki sekin-sekin nima qilyapti? Mana prezidentning oldida o'sha SSR davridan qolgan o'sha nima deymiz? Ko'p bo'ladi degan apparatdagi, lekin xatoni bilib turib ham ko'p bo'ladi deb yuradigan o'sha apparat xodimlari masalan juda ham qiyin narsa-da bu. Bu o'sha jamoatchilik fikrini inobatga olmaslikning bir natijasi ham bo'lishi kerak-da bu narsa. Chunki masalan bizda albatta prezidentimiz tashabbusi bilan 2018-yilda jamoatchilik nazorati to'g'risida qonun qabul qilindi. Lekin haligacha uni ishlash mexanizmi yo'q. Uni ishlataman deb kimdir qaysidir masalani ko'taraman desa agar, u xuddi bir xalq dushmani unda qarash degan qaraladi. Yoki kimdir agar oddiy odam, masalan jurnalist chiqsa, boshqa qilsa shunday, lekin oddiy odam bir narsa qilsa, nimaga burningni chiqasan, senga bu narsa nima kerak deb 2-3 marta o odamga tanbeh berib, qattiq urishgandan keyin u ham atrofdagilar siyosatga aralashma deydi. Aslida shunaqa gap bor, siyosatga sen aralashmasang, siyosat senga aralashadi degan gap bor-ku. Mana shu jamoatchilik nazoratini yo'lga qo'yish masalasida qanday bir fikringiz bor? Ana shu jamoatchilik nazorati to'g'risida qonun xuddi siz aytganingizdek o'sha nega aralashasan, nega haqqing bor degan o'sha gaplarni tugatishda masalan jamiyatda o'sha ularga xalqning gaplarini oshkora ayta olishning bir imkoniyatini bermoqchi bo'ldik jamoatchilik nazorati kengashi bo'yicha. Lekin bilasizmi, uni mexanizmi noto'g'ri bo'ldi-da. Masalan, keling mana bitta katta bir tashkilot, oling o'sha prokuraturami yo sudmi yoki bo'lmasa bir fermer xo'jaligimi, nima fermer xo'jalik kengashlarimi yoki hokimiyatning o'zini aytaylik. Qaysi bir tashkilotda jamoatchilik nazorati tuzinglar deydi, u kimni tuzadi? Masalan, oldin ishlab ketganlarni chaqiradi yoki shu tashkilotning o'zida ishlab turgan bir keksaroq odamni tajribasi kuchliroq odamni chaqiradi, siz deydi, mana shu bizning ishimizga bir oqsoqollik qilasizlar deydi. Maqturash kengashi raisi bo'lasiz deydi. Shu bilan ikkita rahbar paydo bo'ladi. Bittasi mas'ul javob beradigan, oylik oladigan, unisi shunchaki nazorat qiladigan. Lekin bu o'zining natijasini bermadi. Men hayotda ko'rdik. Jamoatchilik nazorati kengashining raisi bo'lgan odamlar o'sha tashkilotning foydasiga ishlaydi. Davlat tashkilotining foydasiga ishlaydi-da, aksincha jamiyatdan tashabbus bilan ko'tarilib kelgan muammolarga to'sqinlik qiladi. Xuddi shunday bo'lyapti-da, mana ichki ishlar, adliya, prokuratura, boshqa tashkilotlar oldida tuzilgan hammasining rahbari o'zlarida ishlab, pensiyaga chiqqan sobiq xodimlar. Bu sobiq xodim o'sha joyning o'zini pishgan, yetgan, 30 yil, 40 yil ishlagan, u hech vaqt jamoatchilik manfaatini ko'zlab biron bir qadam qo'ymaydi. Albatta boshliq nima desa shuni bajaradi. Va eng yomoni shunday bo'lyaptiki, jamoatchilik nazorati ham, jamoatchilik guruhlarining yig'ilishi ham qachon o'sha tashkilotga kerak bo'lsa, o'sha vaqtda chaqiradi. Va o'zi kun tartibini o'zi belgilaydi, kim chiqishini o'zi belgilaydi. Shuning uchun jamoatchilik nazorati to'g'risida guruh tashkil qilish, jamoatchilik nazorati yo'lga qo'yish masalasi hatto oqsamayapti, ishlamayapti umumda. Mana shu narsani demak qandaydir biz qachon prezident aytadi, qachon bu ishga o'zi tanqid qiladi, o'shandan keyin yo'l ish boshlaymiz deb aytish noto'g'ri-ku menimcha. Uni mana qonun bor, qaror bor, jamoatchilik nazorati guruhlari har bir korxona tashkilotida tuzilishi kerak, kamida 1 yilda 1 marta yig'ilishi chaqirib turilishi kerak degan narsani amalda ijro bo'lmayapti. Qurilish tashkilotlarida ham hammasi jamoatchilik nazorati borda, kengashlari bor. Meni ham a'zo qilishgan. Bir marta o'sha komissiyada qatnashdim-da. Haqiqatan ham juda katta huquq berilgan jamoatchilik kengashlariga. O'sha qurilishlarni, bitgan qurilishlarni qabul qilib olish masalasida.
Lekin bu aytganingizdek doimiy emas-da, doimiy ishlamaydi-da. Shu qachonki o'zlarining ishlariga qanday bir to'sqinlar bo'lib qolsa, keyin darrov jamoatchilik nazorati kengashini chaqirib, o'sha o'zlarining ishlarini o'tkazishga harakat qiladi-da. O'sha narsalarni ham bilmadim, endi buni mexanizmini qanday qilib topadi, qanday qiladi bu ayta olmaydi. Jamoatchilik nazorat kengashlari hatto mahallalarda ham mahallani raisiga kelib turib bunday qilma, bunday qilish kerak degan narsani aytish uchun hali tayyor emas endi. Mana 27-yanvar kuni prezidentimiz boshchiligida katta bir selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Aynan jamoat xavfsizligi masalasida. Xavfsizlik bo'yicha jinoyatchilikning oldini olish, jinoyatchilik profilaktikasi masalasida va prezidentimiz ochiq oydin mana shu narsa jamoatchilik nazoratidan chetga qolganligini ya'ni ta'kidladi. Faqatgina o'sha ichki ishlar organlarining kuch ishlatish tizimining sa'y harakati bilangina jamiyatda tartib o'rnatish juda mushkul bo'ladi. Agar jamoatchilik, keng jamoatchilik qo'shilsa, keng jamoatchilik faol bo'lsa, masalan mahallalar haqida bekorga prezidentimiz shuncha ko'ylab gapirmaydi-ku. Agar mahallalarda har bir jinoyat bo'lgan jinoyat qaysidir bir mahalla hududida bo'ladi hozirgi vaqtda. Tabii 9 mingdan ko'proq mahalla bo'ladigan bo'lsa, hududda bo'ladi. Shuning uchun o'sha bu yo'nalishda jamoatchilik bilan ishlash, jamoatchilik fikriga quloq solish, jamoatchilik bilan ijtimoiy tarmoqlarda qancha fikrlar bildiradi. Lekin shu fikrlar asosan qolib ketadi. Hech kim bunga o'sha ichki ishlardanmi, prokuraturadanmi, adliyadanmi, boshqa tashkilotlardan e'tiborsiz qoldiryapti. Agar mana shu narsalarga e'tibor qilsa, sizningcha o'zgarish bo'lishi mumkinmi? O'zgarish bo'ladi. Aytganingizdek, ijtimoiy tarmoqlarda o'sha saytlar, oddiy blogerlar, odamlar o'zlarining shaxsiy telefonlaridan tashlagan narsalarni ko'rsangiz, xuddi shu jamoatchilik nazoratini aytadi. Masalan, unday bo'lish kerak, bunday bo'lish kerak, oilada ham yoki qadriyatlarimizda nima bo'lish kerak deb aytadi. Endi bu jamoatchilik nazorati men o'ylaymanki, bu juda ko'p narsaga bog'liqda. Mana biz deputat bo'lgan paytimizda qarang, 90-yilda, o'sha 91-yillarda ham xalqaro modelga o'tamiz deb, masalan, ikki palatali parlament deb o'sha 90-yil o'zi taklif qilganmiz-da biz. Ikki palatali parlament ijroiy hokimiyat bilan qonunchilik hokimiyatini ajratish to'g'risida takliflar qilganmiz. Mana 35 yil o'tdi. Endi bu tashkil bo'lyapti, endi tumanga kirib kelyaptiki, hokim o'zi ijroiy hokimiyatni qiladi, xalq deputatlari kengashi, raisni el saylandi. Hozir bizga ham saylandi xalq deputatlari. Jamoatchilik asosida deyilgan hozircha. Endi yanvardan boshlab hozir eshitdim men, shtatniy bo'ldi bu narsa deyapti. Qarang, biz hozir jamoatchilik nazorat kengashi deb tashkilotlardagi vaziyatni aytyapmiz, eng quyidagi. Uni biz yoki 2-3 odam tuzata olmaydi buni. Qachonki o'sha tizim paydo bo'ladi, o'sha jamiyatning rivojlanishiga tizim paydo bo'ladiki, xalq deputatlari kengashlari o'zlarining mana shu vazifasi ular qonunchilikni himoya qilish va qonunchilikni joriy qilish tumanda. Agar hamma tashkilot qonunga qonun ustuvorligi agar kelsa hamma joyda, bu jamoatchilik nazoratini o'zi shunday ishlab ketadi, mexanizmsiz ham odamlarning o'zi ongi yetishib, masalan, partiyalar ishlasa, nodavlat tashkilotlari ishlasa, yoki bo'lmasa o'sha mahalladagi nimalar hammasi siyosiy tushunchasi, ijtimoiy tushunchasi o'sib, o'sha jamiyatning rivojlanishida ishtirok etadigan darajaga borsa, bu biz aytgan jamoatchilik nazorati degan narsa rivojlanib ketishi mumkin. O'shandagina odamlar qo'rqmay boradi-da, tashkilotini va rahbariga ham nega bunday qilyapsiz, axir bu bunday-ku, qonundan chetga chiqyapsiz deb aytish darajasiga boradi. Gapiradigan odamning shaxsini orqasida uni himoya qiladigan shaxs yo'q. Uni orqasida himoya qiladigan partiya yo'q. Yoki bo'lmasa o'zini bir tashkiloti boshqasi yo'q. Hamma hozir individual ravishda hamma o'zini bir huquqini anglab oldi. O'zi jamiyatda odamlarimiz tayyor hozir. Faqat ularni bir yaxshi bir mexanizm bilan birlashtirib, nima deymiz, ularning fikrini eshitish kerak-da, bir jarayonni tezlashtirish kerak bu narsani deb o'ylayman. Mana shu fikrini eshitish, odamlar fikrini bildira boshlayapti. Boya men aytganimda, mana masalan, oddiy misol, gaz masalasi muammo, katta muammo. Bu haqda o'zim bir necha marta yozganman. Menga indamaydi, lekin boshqalar orqali menga ta'zir o'tadi. Nima uchun gaz masalasini ko'tarasan deydi. Yoki mening postimga char yozgan bir kishini kechasi soat 2 da telefon qilib postingni o'chir deganda, bu muammo qilyapti. U odamning og'zini yopgan bilan u ertaga norozilik kuchayib ketib bir kun portlashi mumkin. Nima keragi bor odamlarning og'zini yopish? Agar haqiqatni gapirayotgan bo'lsa, qo'y gapirsin, oxirigacha borsin va shu haqiqatni muammoni yechishning yo'lini ko'rsatish kerak.
hozirgi vaqtda bo'lmaydigan bo'lsa, mana haqiqat tan olib, o'sha soha mutaxassisi chiqib, yo'q, mana bu narsa hozirgi vaqtda mana bu sabablarga ko'ra bu narsa bo'lmaydi. Bo'lgandan keyin Xudo xolasa ozgina kutinglar degan bir narsani aytish kerakmi? Uni odamlarning og'zini yopish bilan masala hal bo'lmaydi. Undan tashqari hozir bir yana bir juda muhim masalani ko'tardingiz. Hokimiyat uch tizimining bir-biridan ajralgan bo'lishi. Butun dunyoda shu rivojlangan mamlakatlarda shu narsa bor. Mana bizda shu vaqtgacha yo'q edi. Mana endi hozirgi vaqtda pasta viloyat, shahar, tuman darajasida ijro hokimiyati bilan qonun chiqaruvchi hokimiyat, ya'ni hokimlik bilan xalq deputatlari kengashi bir-biridan ajralyapti. Lekin boya aytganingizda birinchidan rais, kengash raisi shu vaqtgacha shtatda emas edi. Ikkinchidan deputatlarni mana endi bu davr o'tsin, kelgusi saylovdan boshlab umuman masalan tumanga, shaharga 30 ta korxona tashkilot rahbarlarini deputat sifatida saylash kerak emas menimcha. Ular masalan baribir hokimga boshqarma turli tashkilotlarni rahbarlari, korxona rahbarlari bemalol chiqib xalq dardini ayta olmaydi, xalq dardini himoya qila olmaydi ular. Shuning uchun ozroq deputat bo'lsa ham, men bilmadim, 10 kishimi, 15 kishimi tumanda, shaharda shunda shularni o'zi mustaqil ravishda, siz aytganda xalqning o'zi arziydigan jonkuyar odamlarni saylab, ularni ozod qilib, deputatlik korpusi o'tirib olib ishlaydigan darajada bo'lishi, professional bo'lishi kerak. Ozgina bo'lsa ham professional bo'lsa, o'sha vaqtda bevosita xalq dardini aytib, kengash raisi ham mustaqil bo'ladi. Hozir xohlasangiz, xohlamasangiz kengash raisi ham mustaqil emas. Doim hokim bilan birga hokimni aytganda qiladi, hokimlar orqasida qolmaydi. Shuning uchun mana shu yerda ham, mana shu joyda ham albatta bu sohadagi siyosatni ham o'zgartirish kerak. Bo'lyapti, lekin faqat sekinda. Sekin. 35 yil siz deyman bir xil payt. Chunki xuddi siz aytganingizdek, jamiyat o'zi 3 ta nimada iborat. Mana deymiz nodavlat sektor, biznes sektor va ijro hokimiyatda masalan boshqaruv. Bizda hozirgacha nodavlat tashkilotlariga endi hozir yaxshi e'tibor berilyapti. Biz norozi bo'lmaymiz. Masalan, biz rahbarlarni Davlat qurilish akademiyasiga borib o'qishlarimizni tashkil qilyapti va bir qator qarorlar chiqib, nodavlat tashkilotlari yaxshi ishlayapti, lekin hozir bundan ham yaxshi bo'lishi kerak mumkin edi. Bitta narsa bor, keyin qarang, juda ko'p korrupsiyaga qarshi, hozir bizda jamiyatda eng muhim og'riqli joyimiz korrupsiyaga qarshi kurash. Kim kurashadi korrupsiyaga qarshi? Ana korrupsiyaga qarshi kurash davlat agentligimi? Tuzilganiga necha yil bo'lyapti? Nima o'zgardi? Qachonki biz o'sha 3 ta sektorni rivojlantirar ekanmiz, ana korrupsiyani yenga olamiz. Chunki nodavlat, mana prezidentimiz aytdi, halollik vaksinasi haqida. Halollik vaksinasi dedi, nodavlat tashkilotlariga berilishi kerak. Nodavlat tashkilotlariga beringlar halollik vaksinasi degan bir imkoniyat, huquq-da u. Hozir uni formasini ishlab chiqishyapti, formasini qanaqa bo'ladi halollik vaksinasi deb. Nodavlat tashkilotlarda ishlaydiganlar fidoyi odamlar dedi. Chunki haqiqatan nodavlat tashkilotlari o'yib olmaydi, boshqa qilmaydi. Rivojlangan davlatlarda nodavlat tashkilotlari rivojlangan. Chunki davlat xizmatida ishlaydigan odamlarni suyangan bir tog'i o'zini yaxshi professional bir olim bo'ladigan bo'lsa, o'zini ideyalarini mustahkam himoya qila oladigan nodavlat tashkilot tuzib oladi ular. Nodavlat tashkiloti tuzib, o'shalar bilan ishlaydi. Uni nimasi kengda imkoniyatlari. Hozir bizda nima? O'sha biznes sektorimiz ham juda qiynaldi. Mana boya aytgan masalalarda qiynaldik-da. Biznesmenlarimiz ham juda qiyinchilik bo'ldi. Hozir ham fermerlarda ham muammo ko'p, tadbirkorlarda ham muammo ko'p. Hammasi yana kelib o'sha hokimlikka taqaladi. Biz endi imkoniyat berdik tuman hokimlariga vaqtida kerak edi bir kishining nazoratida bo'lish. Lekin bugun xalqimiz kerak bo'lsa o'sha hokimni ham o'zi apparatini ham nazoratga oladigan darajada xalqimiz uyg'ondi. Ana endi boyagi aytganingizdek 2 palatali parlament bo'ladigan bo'lsa, keyin yana bitta muammomiz bor. Boshqa chet el davlatlarida inson huquqlarini himoya qilish nodavlat tashkilotlari rivojlangan. Lekin bizda O'zbekistonda hali men hech eshitmayapman, bor bir ikkita aynan xalqda o'sha sud, prokuraturaga yoki boshqa joylarga ish tushadigan odamlarni bir advokatlarimiz bor. Advokatlarning o'zlarining bir assotsiatsiyasi bor. Shundaymi? Sud oliga kiradi, nima gap, avval birinchi sudyani gapini eshitib, keyin bu jabrlanganlarga quloq soladi. Lekin aslida qonuniy olsangiz o'sha agar inson huquqlarini himoya qilish nodavlat tashkilotlari bo'lsa, agar
ular o'zlari uchun harakat qiladi-da, o'sha odamlarning huquqlarini himoya qilib, sudlarda, nimalarni oldiga kirib, bemalol o'zlarining shartlarini qo'yish mumkin. Shu darajada biz rivojlanish mumkin edi. Ha, bizlarda shunaqa savol bergan vaqtimda bir kishi aytdiki, borku bizda ham inson huquqlarini himoya qilish tashkiloti ezgulik bor edi. Endi ezgulikni ham hozir ko'ryapsiz, keyingi vaqtlarda ahvolini, uni ham bizlar endi shu ichida yurib bilamiz, qanaqa ezgulik tashkiloti qoldi, yashab kelyapti hozirgacha, bugun qanday qilib endi rahbari bilan qanaqa to'siqlarga uchrayotibdi. Shuning uchun juda ham fikrlar ko'p. Ustoz, ana o'tirib bahslashadigan bo'lsak, men bitta narsaga xursand bo'laman hozir. Faqatgina boyagi davlat tuzum boshqaruv akademiyasi emas, oddiy xalqni ichida, yo mana sizlar o'zi bitta tahliliy media ochibsizlar, men xursand bo'ldim. Bunaqa podkastlar ochadigan yoki bir chiroyli bir zo'r nimalar siyosatchilarimiz ham chiqyapti, iqtisodchilarimiz chiqyapti. Bizlar 90-yillarda bizlar juda muhtoj bo'lganmiz shu narsaga-da. Hattoki Oliy Kengash huzurida yosh iqtisodchilar blogini chaqirib tashkil qilganmiz. O'sha Farhod Turg'uziyev degan maqolasi chiqdi bir kun gazetaga, o'qib shunaqangi men xursand bo'ldimki, o'sha odamlar bizga iqtisodni o'sha hali mustaqil bo'lmasimizdan oldin 90-yillar o'sha nimasiga klubiga qatnashib, biz oddiy o'qituvchi-ku endi iqtisodni bilmaymiz deb butun iqtisodiyotni o'rganganmiz. O'zbekistonda isir iqtisodiyoti nima uchun tanazzulga uchradi? Oziq-ovqat programmasi nima bo'ldi? Nima uchun bular tanazzulga yuz tutdi o'sha mamlakat? Endi bo'linib ketsa har bir respublika qanaqa iqtisodiyot qilish kerak o'ziga? Bozor iqtisodiyotiga o'tish eng katta reforma bu, islohotda o'sha davrda. Bozor iqtisodiyotiga o'tish, davlat mulkini xususiy mulkka aylantirish degan eng katta muammo ana shu deputatlarning zimmasida bo'ldi. Va aytganingizdek, birinchi qonunlar biz qabul qila boshladik. Fermerlik to'g'risida alohida qonun, yerlarni bo'lib berish, fermerlarni tashkil qilish, bank to'g'risida alohida qonun, xususiy banklarga ruxsat berilgan o'sha qonunda. Birinchi qonunlarda ta'lim sohasida qanaqa qonun, uni ham o'zgartirib, o'zimizni mustaqil respublika moslashtirib qildik. Xususiy ta'lim to'g'risida o'sha moddalari bor edi-da. 91-yil qabul qilgan hamma qonunda biz xususiylikka juda katta yo'l bergan edik. Ana o'sha moddalarning keyin 2 yil, 3 yilda ichida olib tashlanishi xususiy mulkka e'tibor bermasligi bizda yana o'sha korrupsiya, yana shu eski esirdan qolgan tizimni davom ettirishga katta yo'l berdi-da, yangidek rivojlanishga nimaga to'sqinlik qildi o'sha. O'sha paytda ham shu fikr bor edi. Xususiy qilsak, kasalxonalar, shifoxonalar qamatib ketadi, kambag'allar qanday bir sog'in davolanadi deb davlat mulki qilib o'tirdik. Sog'liqni saqlash. Oxiri mana odamlar o'rgandi hozir. Hozir davlat kasalxonasiga emas, xususiyga boryapti. Chunki ular konkurensiya kuchli-da, raqobat kuchli. Kim yaxshi tuzatsa o'sha больницаga boradi. Buni xalqaro tizimda, modelda bu xalqaro tizim. Endi o'tinlarni, oliy ta'limlarni endi xususiy qilyapmiz, qarang. Boshlab menga ham juda ko'p savol bo'ldi-da, ishonsa bo'ladimi, bularning diplomiga ishonsa bo'ladimi? Ham o'zim kelinimni o'qityapman, qizimni o'qityapman. Bu xalqaro modelga o'tyapmiz. Xususiy universitet boshqa chet el davlatlarida odamlar o'zlari ochgan eng buyuk haligi mutaxassislar ochyapti. Universitet ochishni o'zi bo'lmaydi. Talabani o'ziga tortish uchun u zo'r o'qituvchini olish kerakmi? Pora bermaydi. Ular pora olmaydi. Ular imtihon qilib oladi. Chunki u yashash kerak o'sha universitet. Ana men shularga xursand bo'laman. Biz shu Shavkat Miromonovich prezident bo'lgandan beri o'sha eng muhimi bog'chalarni qarang. O'zi 70% bolalar bog'chaga tortilmay qoldi. Hozir aksincha. Hozir aksincha. Hozir 70-80% bolalar bog'chaga tortdik. Ana ularni tarbiyasiga endi qarang. Qancha odam ishli bo'ldi. Oddiy qishloqda menda 3 tami 4 ta xususiy bog'cha bor, mahallani o'zida. Odamlar tanlaydi, qaysi yaxshi tarbiya beryapti. Ham yaxshi sifatli tarbiya berib, ozroq arzon qilsa hammasi shunga boradi. Mana biz endi o'tdik xalqaro modelga-da endi xususiylashtirishga o'tdik. Bundan odamlarimiz endi tushunyapti. Boshlab noto'g'ri informatsiyalar berildi odamlarga. Hattoki vazirlar kengashlarida biz deputat paytimizda vazirlikda katta bir yig'ilish bo'ldi. Bizlar o'zimiz mana Erkin Nig'matovich qatnashdi, iqtisod qo'mitasining boshlig'i edi. Bizlar oshkoralik qildik. Shunaqangi bir bahslar bo'ldiki, vazirlar bilan yerlarni bo'lib bersa, yerga talashadi, suvga talashadi, nima bo'ladi? Endi qo'ying, xususiyga eng muhimi o'sha davlat mulkini xususiy mulkka aylantirish juda kechikdi. Kolxoz, mana bizning kolxozimiz 2006-yil tarqadi. Mana hisoblam 16 yildan keyin kolxozni tarqatdik. 16 yildan keyin.
Vaholanki qo'shni respublikalarimiz bir yilda yerini ham bo'ldi, odam soniga qarab texnikasini ham, mulkini ham bo'ldi. O'zi Qozog'istonning ancha rivojlanganligining omillaridan biri o'sha yerga xususiy mulk joriy etilganligi deb aytyapti. Turli tuman masalalarni birga ko'tardik. Eng asosiysi mana men birinchi oldingi podkastda chiqqaningizni ko'rdim, siyosat masalasida qanday qilib yo'l siyosat hozir bevosita siyosat haqida siyosatchi sifatida bir gapirdingiz. Mana shu odamlarimizni mana oxirgi bir kichkina bir mavzuda aniqlaylik, keng qilishga ancha vaqt bo'lib ketdi. Mana shu siyosatdan o'zini olib qochishi, siyosatga shug'ullanmasligi yoki rahbarlarning senga nima, o'zingni chetga ol, aralashma degani, mana shularning salbiy oqibatlari to'g'risida qayerda uchrashuv bo'lsa yoki nima aytamanda, nega biz o'zimiz bolalarimizni qo'rqitamiz? Siyosatga aralashma deymiz. Birinchi ota-onaning gapi bolasiga siyosatga aralashma deydi. Bu bizni o'sha qullik davrimizdagi bo'lgan tarbiyani natijasi bu. Ota-onalar yuragiga qo'rquvdan bolasiga ham shu qo'rquvni o'rgatadi. Lekin men aytaman-da, siyosatga aralashmasang yashab bo'lmaydi. Keyin yana oldin iqtisod, keyin siyosat deydi-da. Qanchalik to'g'ri bu qoida? Men aytaman, siyosat noto'g'ri bo'lgan joyda iqtisod bo'ladi. To'g'rimi? Demak, ikkalasi tanganing ikki tomoni. Ikkovi ham kerak. Siyosat ham kerak, iqtisod ham kerak. Siyosat yaxshi nima demagan, qonuniy bo'lmagan joyda iqtisod ham yaxshi bo'lmaydi. Shuning uchun qayerda bo'lsa aytaman, yoshlarga ayniqsa, hozirgi yoshlarimiz juda ham chanqoq o'rgansin. Bu hozirgi geosiyosiy vaziyatda ayniqsa siyosatni bilmagan fuqaro o'zini vatanini ham qaysi yo'lda, o'zini davlatini qaysi yo'lda ketayotganini ham bilmaydi. Hushyor bo'la olmaydi. Bu nafaqat fuqarolar uchun, jamiyat uchun, bizni hokimiyatimizga, hukumatimizga kerak, davlatimizga kerak. Shu 40 million aholi bo'ladigan bo'lsa, ham mayli bir 10% yosh bola bo'lib, qolgan bir 30 millioni siyosatni ipidan ignasigacha biladigan odam bo'lish kerak. O'shandagina biz nafaqat O'zbekistonda mustaqilligini, ozodligini, O'rta Osiyoni ham o'zi O'zbekistonga ishonib turgan paytda hozir o'shanga biz tayyor bo'lgan bo'lamiz. Siyosatni albatta o'rganish kerak. Bu degani o'zingni bilmasdan yashash degani. Odamzod qorni to'ysa bo'ldi degan gap emas-ku bu. Bu jamiyat bu. Shuning uchun birinchi o'rinda oiladan boshlash kerak. Hattoki men bir maqolamda yozganman, qaniydi bitta oilada 5 ta, endi bu bizda 5 ta deputat partiya bo'lganman, bir-bir bilan bahslashmaydi bu deputatlar. Biz memorandumlar tuzib tashlaymiz, bir yoqadan bosh chiqaramiz deymiz. Lekin o'shaning ta'siri baribir prezidentga boradi. Hozir qarang, bitta endi baribir aytishimiz kerak, prezidentning atrofida jiklasish hozir eng muhim narsa. Prezident xato qilyaptimi? U oilasini unday deydi, birov bunday deydi, Xitoy kirib kelyapti, boshqa deydi. Lekin bahslashib, mana shu prezident o'zi bilan, vazirlar bilan mana ochiqcha muloqot. Podkastlar chiqyapti, bu aytganingizdek ta'zirlar bo'lyapti, ta'qiblar bo'lyapti, buni kerak emas. Men agar shu Shavkat Miromonovichga uchrashib bo'ladigan bo'lsam aytardim, bag'ringizni kengroq qiling. Haqiqatni kuygan odam gapiradi, qorni to'q odam to'g'ri gapni gapirmaydi, o'tiraveradi Xudoga shukr qilib. O'sha kuyingan odam gapiradi, sizni tanqid qiladi. Kuyingan odam bu jamiyatda muammosini aytadi. Shuning uchun bag'ringizni kengroq qiling. Bugungi paytda qanotingizga oling, erkin so'z gapiradigan. Mana hozir chiqadi siyosatchilar. Men mana shu 35 yil bo'ladigan bo'lsa, bir 20 yillar O'zbekistondan bir to'g'ri so'z aytadigan siyosatchini ko'rmaganman, to'g'risi. Deputatlik paytimizda bor edi, 4 ta 5 ta yaxshi siyosiy sharhlovchilar chiqardi televizorda. Ularda hamma eshitadi. Endi hali televizorga chiqmayapti bular. Hali siyosiy sharhlovchilar bu 5 ta 6 ta bo'ladimi televideniya, ularga chiqa olmaydi. Hali bular bu masalaga kirish olmaydi ham, tishi ham o'tmaydi to'g'risida. Bu hammasi ochiq bir odam chiqqanda, gapirganda xato qilishi mumkin. Shu har bir xato, kichkina bir xato qilsa, og'zini yopishga, ovozini o'chirishga harakat qilinish natijasida odamlar o'sha siyosat haqida gapirishga ham, bir fikrni bayon qilishga ham qo'rqib qolishganda, undan ko'ra o'sha qonunni to'p bo'lishni qilib, 4-5 so'm topay kunini o'tkazadigan bo'lgan bir ovora bo'lyapti-da. Lekin bu noto'g'ri siyosat ekanligini, bu noto'g'ri bir hayotiy pozitsiya ekanligini mana so'zlaringizdan anglasak bo'ladi. Bugun rahmat. Bugun Tahlil Media podkastining birinchi mehmoni O'zbekiston
Yozuvchilar uyushmasi a'zosi shoira Oygul Mamatov bo'ldilar. Sizga tashrifingiz uchun, mana shu kelganingiz uchun, suhbatingiz uchun minnatdorlik bildiramiz va kelgusi uchrashuvlarda albatta hali bu keng qamrovli mavzuni davom ettiramiz deb umid qilaman. Muvaffaqiyat ishlaringizga. Rahmat.